Kimdir eshikni taqillatdi. Taq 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 taq. Lekin endi eshikni ochib ko'rish shart emas. Hikvision Kiss 303 orqali mehmonni monitor orqali ko'rasiz, gaplashasiz va xavfsizlikni nazorat qilasiz. 7 dyuymli katta monitor orqali mehmonni aniq ko'rishingiz mumkin. Qulay boshqaruv va oddiy interfeys tufayli foydalanish ham juda oson. Tashqi panel metal korpus bilan ishlangan. Bu esa qurilmani yanada mustahkam va uzoq muddatli qiladi. Yomg'ir, chang yoki issiq farqi yo'q. Domofon ishonchli ishlashda davom etadi. Domofonimiz orqali mehmon bilan ikki tomonlama gaplashishingiz mumkin. Aniq video va tiniq audio orqali kim kelganini darhol bilasiz. Eshikni ochish ham endi ancha qulay. Bir tugma orqali mehmon uchun eshikni ichkaridan chiqmay boshqarishingiz mumkin. Bu domofon uylar, hovlilar, apartment va kichik ofislar uchun juda mos. Oddiy foydalanish, zamonaviy ko'rinish va ishonchli xavfsizlik barchasi bitta qurilmada. Hikvision dunyo bo'yicha ishonch qozongan xavfsizlik brendi. Kiss 303 esa kundalik foydalanish uchun qulay, barqaror va ishonchli yechim hisoblanadi. Agar siz ham uyingiz xavfsizligini zamonaviy usulda nazorat qilmoqchi bo'lsangiz, biz bilan bog'laning. Hikvision Uzbekistan.